Estağfirullah, yoşlar çirip bugün. Bizler ne diyebiliriz? Kelecekimiz şu yoşlar kolüde. Yertek bu vatanını, kelecekini şu yoşlar kolu bilen kuramız diyebiliriz. Yoşlar çirip bugün. Ne din doğrusu da çünçe var. İlim var. Ne bir dünyavi bir kesni egellegen, ne bir dünyavi ilim mi egellegen. Vahada ketiyebiz yolda, çöl joy. Bir joyda tumonat adamlar yolda kavun, tarvuz satıyordu, tuh dedik. Yaşları vallahi alem 70 yaştan aşkın insan bu sene gerek şu adam. Ertadan boshdagi tog'larim qisib, qisilib qolgani sababli boshiga kuchli-kuchli jinalar olar ekanmiz. Sizlarga iltimos qilaman, yordam beringlar. Qo'lingizdan kelguncha men katta yigit bo'lib Xudo xohlasa elimizga, yurtimizga munosib o'g'lon bo'lib voyaga yetib uyam yordam beradi. İnşallah şu kullarga yetkazsin. Soqolim qo'yibgan, og'zida nosvoy. Borib nosvoylarni oldim, bering menga. Nima qildingiz? Nima topdingiz shuni? Shuncha chekkan dursiz. Qachon tashlamoqchisiz? Oxiri bormi yo qabrga olib ketmoqchimiz shuni ham? Ertaga qabrga shu nosvoy chekkan sassiq og'iz bilan kirmoqchimisiz? Oldim. 12 yaşar bola bir mahal yangi pachkada karta olib kelib qoldi. Men aytdim, "Ey bola, bu yoqqa kelgin" dedim. "Bu nima san karta?" dedi. "Nima qilasan? O'yingiz yo'q. Menga bular aytdi, mana ular olib kelgin deb aytdi" deyapti. Ko'ryapsizmi? Yoshi katta insonlar kelajak ishongan avlodni buzayapti, gunohga buyuryapti, haromga buyuryapti. Kartani olib keltirgan o'sha odamlar unga aroq olib keltirmaydimi? Unga sigaret olib keltirmaydimi? Nosvoy olib keltirmaydimi? U bolani kelajagi nima bo'ladi? Xo'p, o'sha inson 70 ga namoz o'qiysizmi desam, "Ya Xudo xohlasa o'qirman" deyapti. Qachon o'qiydi? 70 ga borgan inson Xudo xohlasa namoz o'qiyman deb yuribdi. Yana yetadi, "Menga nosvoyimni bering, men chekishim kerak" deyapti. "Oy, baraka topkur. Men sizga yaxshilik qilyapman. Ota-onangiz qilib bermagan ishni qilib beryapman. Men sizni shu g'urbatdan qutqarmoqchiman. Men sizga do'stlik qilmoqchiman" desam, "Ya qo'yavering" deydi. "Menga unaqa yaxshilik kerak emas. Bering menga nosvoy bering" deyapti. Atrofdagilarga aytdim, "Yo'shi, mana shu odamga o'xshab qolmalaring" dedim. "Xudo asrasin, agar shu odamni yo'lidan yursang, shu odamga o'xshab yashasang, boradigan joying jahannamdan boshqa joy bo'lmaydi san ertaga. Qabring olovga to'lmasdan qolmaydi sanlarni. Ko'zingni och, bu odamga ergashmalaring" dedim. Tarvuzni ham olmadik, qaramadik, naroqqa ketsak, bir 5tami 6ta yosh o'spirin yigitlar bir paxsadan bo'lgan bir uchi o'shani burchagida aroq ichib o'tiribdi. Kelajagi nima bo'ladi ularni? Qani eting, o'shalar bilan quramizmi biz buyuk O'zbekistonni? Shularmi bizlar ishonganimiz? O'zini eplolmagan, o'zini haromdan qaytara olmagan, dinini bilmagan, hali savob gunohni bilmagan shular bilan, shularga o'zi hamma yoqni raso qilib oilani bulg'ab otasi olib bergan xotinni taloq qilayotgan ham shular, urib ko'zini ko'kartirayotgan ham shular, birovni ko'z qorachig'iday asrab avaylagan qizini xo'rlayotgan ham shular. Nimaga? Din yo'q, dinni bilmaymiz.